Avvalambor, assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan ko'rib turgan aka uka, opa singillar, yori birodarlar. Jonlaring omon bo'lsin. Akalar, ukalar, bizni taniganlar, tanimaganlar. Xudo xohlasa, kanalimiz rivojiga hissangizlarni qo'shib turasizlar, layklarni ayamasdan kommentariyalarga bang'illatib turasizlar. Imkon qadar. Xo'p, akalar, Abdurov Arzanchi degan kanalimizni yurgizyapmiz. Xudo xohlasa, avvalo sizlardan подписка ni qilib, ayamay layklarni bosib tursalar, kuchayib ketsak, imkon qadar o'zimizni mollarni, bozorlarda, hamma yoqda eng yaxshi, eng ideal, zo'r, вообще klasslarni qo'yib turamiz. Imkon qadar, Xudo xohlasa, bugun o'zimizni fermadan qo'yamiz, o'zimizni fermadan. Kecha kelgan mollarimiz bir qator обзор ni ko'rsatamiz. Narx navosi, sifati, gavdasi, bo'ylari kimgadir to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol ekranda telefon qilaverasizlar. Olingan, sotilgan hamma varianti, hafta kuniga nechta mol keladi, kimga sotilgan, nechi pulga sotilgan, qaysi mol nechi pulga ketganiga, hammasigacha, qayergacha ketganigacha Instagram ochib qo'yganmiz, Abdurov Arzon chiqib, YouTube kanali ochib qo'ydik. Imkon qadar, Xudo xohlasa, shu kanalni yurgizmoqchimiz. Подписка da bo'lib turasizlar, imkon qadar. Suhrobek, bo'lmasa siz yordam berasiz menga. Bo'ldi. Xudo xohlasa, mollarni zo'rlardan kelgan, maza qilasizlar. Bir qator men o'zimligim uchun bir qator mollarni hammasini olib chiqdim. Ko'p maqtamaymiz, mollar o'zi ko'rinadi. Mollar o'zi ko'rinadi. Suhrobek, bo'lmasa mana shuni ko'rsating. Bo'ldi, aka. Endi obunachilarimiz, Xudo xohlasa, подписка da bo'lib tursalaring, 100 mingta, 200 mingtadan o'tib ketsin. O'sha qimmat kanallar qatorida tursin bizga ham. Xudo xohlasa. Abdulla Barzanchi degan kanalga obuna bo'lasizlar imkon qadar. Laykni bosasizlar, подписка da bo'lasizlar. Akalar, mana buni черный косура deydi, российский deydi. Maza qilasizlar. Endi buni tushungan, tushunmaganlar uchun bir qator tanishtirib o'tib ketamiz. Ozg'ilari, og'zilari, коробка liklari, hamma yo'g'i dahshat. Ideal, zo'r variant. Maza qilishadi. Soni bugun bir 25 taga yaqin molimiz bor. 25 taga yaqin. Bir qator ko'rsatib o'tasiz. Mana shu to'rovini Turobek, shashmasdan ko'rsatsangiz, bir qator to'rovini olamiz. Bitta, ikkita. Mana bunisi haqiqiy черный косура. Shu oq oyoq tuyoqlarini toza stakan tuyog'idan. Xudo xohlasa, kafolatini, yedi ishchisini, boshqasini bir hafta beramiz. Kelar shu kungacha jonimiz Allohniki, o'zlaring bilasizlar. Joniga kafolatini berolmaymiz. Bo'lmasa qolgani yemasa, ichmasa, boshqasiga kafolatiga men turib beraman, Xudo xohlasa, uya turib qo'ymaydi. Mana bu shved sizning. Shvedni. Mana shu to'rttani ko'rsatamiz. Qaysi bir to'g'ri keladigan bo'lsa, avvalo to'rttasini olishsin. Avvalo to'rttasini. Qaysi bir to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaveradi. Mana shvedni ko'rsating, orqalarini, yonboshdan hamma yo'g'i bo'ladi. Mana. Suhrobek, buni bo'ylari 120dan. 120dan. Hozir metrimiz anada qotib ketibdi. Xohlasa, erkak kishi lavzi bilan erkak deyiladi. Lavzga shuni bo'lsa, bemalol 120dan chiqadi, kam kelmaydi. Bemalol ko'rsatadi. Suhrobek, bu to'rttasiga qo'yg'in suyug'iga 19 million 500 ming so'mdan, Xudo xohlasa, bilmagan ish yo'q, chiroyli qilib o'tib beramiz. Bexair ish yo'q. Bemalol mana shu to'rtovini olamiz desa, bexair ish yo'q. Bir qator ko'rsating. Endi Abdurov, buni no tomoni bor. Besh qo'l barobar emas. Menga buni bittasi kerak desa, bittasi kerak desa, mana buni o'zini, bu endi o'zimizga 20 million so'mga bermagan buni. Buni 21 million so'm kamini qilamiz. Chiroyli pul o'tib beramiz. Uni ham qo'shib yuboramiz desa, qo'y suyuqqa 19,5 million so'mdan. Suratni ko'rsatib bo'lgan bo'lsangiz, mana bularni o'tamiz. Obunachilarni ham ko'p kuttirmasdan mollarni narxini tanishtirsak tez-tez. Endi kimnidir bemalol vaqti bor, kimnidir pastasi ko'rib olayin, yoqqanini olayin deydiganlar bor. Mana buni ko'rishadi. Bular bittasini 20, ikkitasini, mana buniki biri 17 chiqadi, narigilarni. To'rttasini aytamiz. Mana bu bittasi. Buni российский deydi, черный косура tozasidan. Mazza qilishadi. Mana busi ham shu. Mana busi. Hamma yoqlari dahshat variantidan mazza qilishadi. Quvvatlari, sifatlari ham zo'r variant. Bu ikkinchisi. Mana bu Birmanskiy shvedga симменталь gibi. Немецкий, шведка, simmental gibrid olmoqchilar. Endi buni narxini, bo'yini, zotini tanishtirib o'tib ketishim kerak bo'yini. Avvalo kimga yoqadigan bo'lsa, Abdurahmon yoqdi, ma'lum kelsa, telefon qilishsin, bemalol bitiramiz. Bitmagan ishi yo'q avvalo. Xudo xohlasa, videoda endi boshladik. Hatto kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz bemalol. Mana bu turmushini. Mana buni qo'y suvi va Surobbek 1, 2, 3 ta 4 tani 18 million 500 ming so'mdan kamini qilamiz. Chiroyli pul o'tib beramiz. Bitmagan ish yo'q. Bitmagan ish yo'q. Ko'rsating. Bemalol maza qilishadi. Surobbek, endi bu tomondan o'ting. Bu tomondan 4 tani ko'rsatamiz. Bu tomondan 4 tani. Bu bitta. Hop, bu ikkita. Bu uchinchisi. Bu to'rtinchisi. Hop. Bitta qora, ikkita черный посура, bitta shvetimiz bor. Bularni bo'ylari 1,17 dan so'radi. 17 million 700 dan kamini qilamiz. 17 million 700 dan chiroyli pul o'tib beramiz. Bemalol ko'rsatib. Bularni ko'rsating. Mana bularni. Mana bu shved, mana simmental gibrid. Tozasi zo'ri, maza qilishadi. Endi birinchi videolar uchun buni uzoq cho'zmaylik, pastda tanishtirib o'tib ketamiz. Mana bularni. Qo'rqulari vashi chiqqan qo'y. Qayerga kelishgan, российский lar. Bu to'rtovini 16 million 600 ming so'mdan kamini qilamiz. Chiroyli pul o'tib beramiz. Bemalol telefon qilsin. Endi mana bularni ko'rsating. Obunachilar, mana bunimiz Hereford deydi. Bu 100 talik. Mazza qilishadi. Bunaqadan kamdan kam keladi. Buni endi bozorlarda har xil 21 million, 22 million, 20 million narx aytishyapti. Bunaqani keragi yo'q. 18 million 500 ming so'mga kamini qilamiz. Yoshlari bir 4 oylik atrofida, bo'ylari bir 10. Hozir endi mana bularni ko'rsating. Bir juft kelgan, bir juft atko'rmani buzoqlari. Bu вообще dahshat. Ideali zo'ri. Maza qilishadi. Mana bu birinchisi. Birinchisi. Bo'ylari 1,5 plyus oladi. 1,5 plyus oladi. Mana buni ko'rsating. Mana bu ham ideal go'zal buqa. Qo'llari kelishgan, составлari. Obunachilar, buni ikkalasini qo'yib suyuqlar 33 million 500 ming so'm narx qo'yamiz, kamini qilamiz. Bitmagan ishni bitiramiz. Bemalol. Mana bularni ko'rsating. Bo'ylari 90. Bularniki 90. Lekin sifati 100. Sifati 100 deydi. Bularni ko'raverasizlar. Bularni qo'yib suyuqlar ikkalasini olamiz desa 27 million 500 ming so'm kamini qilamiz. Bitmagan ish yo'q. Endi videoni uzoq cho'zmasdan, xudo xohlasa, подписка da bo'lib turasizlar. Bundan buyog'i zo'rlari haftada kelgan kunda keldi ketdilar. Hammasi Instagramga chiqib turadi, kuzataverasizlar. Hammalaringga rahmat e'tiborlaring uchun.